Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. COVID-19 pandemiyasi yurtimizga kirib kelib, bu kasallik yana ham xalq orasida tarqalishlik oldini olish maqsadida masjidlarimiz faoliyati vaqtinchalik to'xtatilgan edi. Barcha namozxonlarimiz uylarida namozlarni ado etib keldilar. Hatto juma namozlarini ham musulmonlar zimmasidan soqit bo'lib, uni o'rniga uyda, demak, peshin namozlarini o'qilishlik fatvolari berilgan edi. Mana endi alhamdulillah yana masjidlarimiz eshigi ochildi. Alhamdulillah bugun yurtimizdagi faoliyat ko'rsatayotgan barcha masjidlar sanitariya gigiyena talab va qoidalariga amal qilgan holatda o'z faoliyatlarini boshladilar. Shuningdek, Toshkent shahar Chilonzor tumanidagi Bo'ta buva jami masjidi ham bugun o'z faoliyatini boshlab, bomdod namozini jamoat bilan birgalikda ado etdik. Masjidimizda sanitariya gigiyena talablarini nazorat qilish uchun xodimlarimizdan bir xodim biriktirilgan bo'lib, avvalo o'zi u maxsus kiyim bilan ta'minlangan bo'lib, kelgan namozxonlarni sanitariya gigiyena talablariga amal qilishligini nazorat qiladi. Mabodo niqoblarni qoldirganlar bo'lsa uyida, niqob taqmaganlar bo'lsa, ularga niqob beradi. Qo'llarini antiseptik vositalar bilan yuvishligi va maxsus yo'laklardan o'tishligini ta'minlab, nazorat qilib turadi. Masjidimizda ijtimoiy masofa 1.5 metr qilib belgilangan bo'lib, namoz ibodat vaqtida har bir namozxonlarimiz mana shu tartib va talablarga amal qilgan holatda bomdod namozini bugun ko'tarinki ruhda ado etdik. Alloh o'zi dargohida qabul aylagan bo'lsin. O'ylaymanki, har birimiz sanitariya, gigiyena talab va qoidalariga qat'iy amal qiladigan bo'lsak, o'z-o'zidan bu kasallik bartaraf topadi. Allohim tez kunlarda bu kasalliklarni yurtimizdan, xalqimizdan qolaversa, butun dunyodan ko'tarsin. Mana endi masjidlarda jam bo'lib duolar qilsak, namozlarni so'ngida Alloh taolodan so'rasak, inshaalloh bu kasalliklar tez kunda xalqimizdan, yurtimizdan bartaraf bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.